Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlarga mana buni raqamlashni qanday qilib avtomatikchisiga raqamlash kerakligini o'rgatmoqchiman. Mana bunga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu qo'lda yozilgan. Demak, raqamlamoqchi bo'lgan joyimizni belgilaymiz. Mana bu yerga kiramiz va o'zimizga kerakli demak, funksiya mana shu raqamlashni bo'lsamiz, men qavschaligi bor, nuqtachaligi bor, masalan, test bo'lsa ABCD hisobi bor. Masalan, shuni bossak mana bunday bo'lsak, ko'rishingiz mumkin, bu avtomatikchisiga bo'lib qoladi. Xo'p. Mana endi mana shu raqamlashni yana funksiyalari bor. Zadaj начальное значение, ya'ni nechinchi raqamdan boshlaydi. Masalan, keling 10-chi raqamdan boshlasin. 10-chi raqamdan boshladi. Ko'rib turganingizdek. Xo'p, yana mana bunaqa funksiyachalari ham bor. Masalan, nuqtacha, aylanacha, to'rtburchakcha, bunaqa narsalar ham qo'yishingiz mumkin. Foydali bo'lgan bo'lsa, xursandman.